Salam aleyküm aziz vatandaşlar, köklüler. Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishi bo'yicha yana ketayotgan avtobuslarimizdan Samirlar. Mana avtobusimizni salonlarini ko'rsatib o'tamiz aziz Samirlar. Avtobusimiz qulay, arzon, sifatli holatda aka-ukalar. UzAvto Trans ve Malabi Hijolat telefon qilishingiz mumkin. Moskvadan Toshkentga, Sankt-Peterburgdan Toshkentga ketayotgan yangi avtobuslarimiz aziz Samirlar. Her bitti o'rindiqda orqasida sanitariyalar bor, tualeti hamda mana bu yerda issiq suv, sovuq suv nimalari bor akalar ukalar. Mana Jahongir akamiz inshaalloh bugun yo'lga chiqib ketishga. Men Jahongirman. Agar kimda kim bilet kerak bo'lsa, o'sha ekranga raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz. Telefon qilib bog'lanaverasizlar. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Akalar ukalar, Primoy avtovokzaldan Primoy Toshkentgacha akalar. Telefon qilinglar, navrashatsa qilinglar. Avtobusimiz yo'q. Mana hozir aholi tayyor turibdi xalqimiz. Mana bu avtobusimiz turgan joy manzili avtovokzal Novoyasinskaya. Kelaversin, davay bego, tashayapti. Kechki payt doim 7:30 da kirib keladi, chiqib ketishi 8:30 da bo'ladi. Telefon rakamlarımız 965 212 98 84. İsmim Jahongir. Prokulu arasılar. Salamu aleyküm. Kandaysın. Anam anı uzun. Kursat koyamam. Bir tek topuzlarımız çoğumuz olup oluyor. Peki ne?